Salom. Bugun biza opam bilan качок ni o'ynaymiz. Качок simulator. Короче, потом Привет! Mana qaranglar. Avval ham o'ynaganman. Hozir oyoqlarni qilmaganman oxirigacha. Oyoqni qilaman oxirigacha hozir. Mana oyoqni olaman. Qilish kerak. Kattamiz hozir. Mana. Ух ты. Eshitiladi. Manga mikrofon bermaydimi? Siz nechta ko'tarasiz? 315. Ha, mandan ko'proq ekansiz lekin. Yana ko'paydi. Men hammasini 25 ta qilmoqchi edim. Men pressga qaramayotgandim. 31 mingta bo'lib ketdi. Ha, shunaqa ham bo'ladi. Sizga ham shunday bo'lganmi? Ha. Boshqa anavi kiramiz. Boshqa anavi. Saniki 28 ta 28 ga qilishing kerak hammasi. Nimani 28 ga qilishim kerak? Men bularni. Men buni qilaman. Hammasini chindan. Ha? 28 ga bo'lishi kerak. Ikkinchi o'rin bo'lishi mumkin. Mana bu boshqa anaviga o'tishi uchun. Hozir cheklandik bizaniki. Ha, bo'lmasa Boya золотой. ko'raman bo'ldi. Lekin mana bu качок, mana bu качок ligini ayirmasam. Ha, зато anavi qilaman-ku. Boshqa o'ringa o'taman-ku. Yana yangi aura berishadi bilasizmi? Ya zarar. Ben chiqarmayman. Ha, mayli, opam zaryad tugabdi. Ha, baribir ham qarab o'tiralaman bu yerda. Nima? Shu man chiqarmayman. Sizdan zo'r bo'lib ketadi. Mandan ko'proq oladi. Staminam 6K. Sundukim 40K. Keyin nima? Yana hamma narsasi 40 k bo'lyapti. Shu. Брюхо 40K. Назад. Nechta edi? Назад ketadi. Bildi. Руки у меня. Ya. Nima bo'ldi? Nima bo'lib qoldi bachalar? Yondan chiq. Yon tarafdan chiq. Nima bo'ldi? Chiq, bo'lmaydi. Bunday teginmang bo'ldi. Nima buncha qotibsan? Yaqinla. Boshqa senga yoningda. Trenerchami? Havas qilmang, havas. O, bitta joy. Pet ol. Baribir ham 4x tushmaydi-da menga. Balkim tushar. Ha, xudo bilar. Qani? Ya, maymun kallasi ya. Shu milliard tushdi bak. Tez bo'lsa-chida. Menga yana bitta Turex tushsa ichida. Ha, sizlar tushunmaysizlar. 3-6? Menga bunaqasi yo'q edi. Shunday Turex. Зато 3-6 boku. Ha? Turex, Turex. Tur X, Tur X. Dab. Bunlar kerak emas. Endi 3-6 ni qilib ko'raman, qo'yaman. Давай tezroq. Buni o'rniga убрать снаряжение вот так. Угу. Экипировать. Я. Bo'ldi, bo'ldi. Nima yana bunday qilgan? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi build qilish kerak. Друзья qo'yish. Друзья ni olib kelish. Kommentlar yozsalar bo'ladi. Sizlarni o'zlaringizda niklaringizda. Ungacha 5 so'm ko'tariladi. Mana. Hammasini 28 qilish kerak. Menga press kerak emas, chunki 31 bo'lyapti. 31 ming bo'lyapti. K tushunsalaringiz kerak. Ming degan. Inglizcha. Inglizcha, ruscha, тысяча. K. Тысяча. K. Тысяча. Ну, на русском тысяча. Ha, bu. Hammasini 28 qilaman. Bo'pti-ku, 28. Men sundukka qarayapman. Endi qo'lingni qil. Sundukni qilaman. Qo'ling ham bu hali. Mana bu zolotoy ekan. Zolotoydan ancha avval o'tib ketganmiz biz. Hozir bizga qanaqa каменный bo'ladi, черный bor edi-ku, bilasizmi? Ana shunaqa beramiz deyman. Полностью kiryapti endi. Yo, bitta yana tochkacha qolib ketdi, qarang. Ayollarniki. Gapirmaylik. Zablokировать qilmasin biza. YouTube. To'xtala, bosmay tur. Ha. Yomon bo'ldi-da, opam zaryad tugagan. Bu nima yaxshi turmadi? Men qayerdan bilay? 1,5 soat ko'rsatuvda, наверное, 2 soat 47 minut bo'lib qoldi. Qarasam. Real? Ha, chinam. Bilmam. Ha, boshqa zaryadchik uchun-da biza mehmonga kelishgan bular. Или энергосбережение. O'chirgan. O'chirilgan edi. Hozir yoqib turibdi. Ha, bo'ldi mana. Endi yo'q, ko'rmadida. Mana shunday yotib yuruvdim-da, mana bunday dir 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 dir. Staminani ko'taraman, stamina. 6K Qo'shilmagan. Ya. Ana bu poyga o'yna. Kimni to'xtang, kerak emas. Hali men hammasini 28 qilmoqchiman. Почти hammasi 28 bo'lyapti. Qo'ldan tashqari. Bo'ldi keyin. Yangi lekin kachokligimdan ayrilaman. Kachok ozroq qoldiradi. Menchikini qoldiradi. Birinchi kirganni bugun top berishim mumkin, lekin birinchi kirganlar вообще narsa bo'lmaydi, ha? Biz birinchi kirganimizga Вообще нуб. Ha. U ham yo'q edi. Keyin жестокий человек. Ha, Человек. Жесткий. Жесткий, anavi. Ha, Жесткий парень. Ha, Жесткий парень. Bu ruschadan перевод da Qattiqqo'l yigit. Yo'q, qattiq. Bu Ну, короче, да. Uchun agar ruschani tushungan odam, ruschani tushunadigan o'zbeklar bo'lsa, uni yozib yuborasizlarda kommentlar. Bilmayman nima. Почти hamma tushunadi. Почти agar rus maktabga o'qisada, o'qisda почти турка bo'libdi. Yo, mana buni to'xtangda, mana buni knopkachani man bosib ko'tarsa bo'lar ekanmi? To'xta. Shu ko'tarsa. Ana shunaqa qilsa-chi, вообще zo'r bo'larchi-da. Manga minuti 20, mana bunga o'tgan manga. Qilmang. Staminam наоборот ketadi. 6 mingta qilamanda, bo'ldi. 10 mingta qilaymi yoki? Yo'q, 2 soat ketadi. 2 soat o'zi. 6 mingtani yeli qilamiz. 5 mingta qilay. Bo'ldi, chiq, anavi qo'lingni качать qil. Ha, lekin keyin anaqa boramiz. Keyin ko'rsataman, to'xtang. To'yga. To'yga emas. To'xtanglar. Birinchi ko'rsataman hozir. To'xtang, to'xtang. Bundan oson ko'taryapman. Qarang. Oson. Endi качок bo'lib qolgansan. To'xtang. To'xtang. Jim, jim. 55. Mana ketdik. Nima sim karta tiqilmagan? Chunki bu hali maktabga bormayman. Nima? Uchinchi sinfda Kichkinasi nima? Oo. Mahmudjon akam hali kelmadilar. Hali ketdilar. Moskva emasda, boshqa joy. Ha, конечно. 6 kundan keyin ketadilar. Ha, sizlar tushunmayotgan bo'lsalar, bo'larsalar, tushunmagan bo'lganingiz mumkin. Anavi akam, aytmayman. Короче. Keyin aytaman. 28ta. Ozgina yana qoldi. Chiqib ketdi deb. Потряска bo'lyapti. Что такое? Что такое? 28ta bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 28 mingta bo'ldi. Endi anaqa ketamiz. U kuchliligimizni ko'rsatish kerak. Opam bilan birga qilamiz buni. Mana присоединиться к конкурсу. Konkursga suriling, suriling, to'xtang, hali emas. Ha? 1 2 3. Быстро, быстро, быстро. 42K. 42 ming birdaniga. Ikkinchi o'rin bo'lasan deyman. Menga o'xshab. Ha, chunki ha, opam mana shu qiluvlar ikkinchi o'rin bo'luvlar. Mana buni qarang. Pressi bor, hamma narsa. Груди yo'q. Груди minchikina chiqib turibdi. Yo, 120. Press yo'q ekan. Ha. Soqolli. Bizadan ko'prog'i yo'q, kuchlirog'i. 175 ham, ha, ikkinchi o'rin bo'laman. 100%. Aytdimmi ikkinchi o'rin? Nima yuzimni faqat qora ko'rsatishadi. Endi kachokligimdan ketishim kerak. Mana buni bosiladi. Zvani. Ya? Tushunma. Mana buni nogi yana bir qilsak keyin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bez problem. Oyoqlarni mana sizlar 1 sekundga qilib bera olaman. Hazillashdim. Odamlar ko'paymasin, iltimos, men tezroq qilmoqchiman shuni. O'z video 14 minut. Rahmat. Bravo. To'xtang. Ey, ne. Ey, bo'shat. VIP ekan. Ha, mana. Bo'ldi. Без проблем. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Yo'q. Bo'lyapti. 28 yana 3 qilaylik. Bo'ldi. Yana o'shanday. Ya. Ana shunaqa bo'ldi demoqchi edim sizlarga. Eng birinchi, lekin pressa ham yo'q bo'lay ichida. Presscha hamma narsani noldan boshlash kerak. O'zi. Короче, hozir akasi qilib qoradan ko'proq qilmoqchiman hozir man. Bo'ldi. Lekin qarasam, yemni tez bo'lyapti lekin. Tez chiroyli ketadi. Ko'tarildi. Ha, Xudoga shukur, hali ham ketyapmiz. Ha, mayli, videoni tugatib ko'ramiz. Endi sizlarga o'yinni nomini aytaman. Mana Simulyator звезд. Тренажерного зала. Xohlasanglar yozib olinglar. Nomi, ha, xohlasanglar yozib olinglar. Mana opamni niklari, druzaga qo'shsanglar bo'ladi. Mani ham druzaga qo'shsanglar bo'ladi. Kakashi 45 67 30. 30. Six. 6 7. Hammaga xayr.